Keyingi savolimizda juda ham qiziq savol. Mana bozorlarda sotuvchi bor, ya'ni mahsulot sotadi, tovar yoki magazinlarda sotuvchi bor. I sotuv menejer degan kasb bor. Aynan bu ikkalasi o'rtasidagi farq qanday va sotuv menejeri o'zi kim va qanday bilimlari bor shaxs hisoblanadi? Va sotuv menejeri bu sotuvchi bilan bir xilmi? Endi menejer deganda bizda hammamiz hozir sotuv menejer qilib bo'lganmiz. Endi nima uchun? Chunki obro'li bo'lsin deb. Faktiski bu odamlar sotuv menejerlari emas. Sotuv menejer deganda bu professional bo'ladi odam. Menejer deganda bu rahbar degani. Upravlash, boshqaruvchi degani. Sotuvchi menejerda odam ko'p bilimlarga ega bo'lish kerak. Bu menejer mana shu chet eldagi kompaniyalarda menejer sohasiga ega bo'lish uchun bu odam qanaqa stadiyalarni o'tishi kerak. Ученик deydi, keyin stajyor, keyin anaqaga borib bu menejer bo'lish kerak. Endi bizda lavozimlarni o'zimiz hozir yozaveramiz, ishga o'zimiz qabul qilamiz, hammasi bizda menejer. Bu sotuvchilar, oddiy sotuvchilar tepada bilimlarga ega bo'lib, mahoratlarga ega bo'lib, professional sotuvchilar bo'lish kerak. Bu futbol ham bor, qanaqa. Lyubitel bor, mahallada, ko'chalarda o'ynaydigan yoki ulpatlar bilan o'ynaydigan futbolistlar bor. Bu anaqalar deydi, lyubitel deydi. Havaskorlar va futbolistlar bor, professional. Futbolistlar professional, mana bu paxtakor, bunyodkor va pishchi liga deymiz, anaqa. Eng mana shu buyuk komandalarda million dollar pul ishlaydigan bo'ladi. Mana bu futbolistlar haqiqiy futbolist va havaskor. Shu sotuvchilar ham bor. Oddiy mana sotuvchi bozorda sotilayotganlar bor. Qanaqadir o'zlari bilsa sotyapti. Bu havaskorlar. Hech o'lchamaydi. Qancha sotdi, qancha qo'ydi biladi. Daromad bor, xarajat bor, bo'l foyda oldi, o ishladi bo'ldi. Qanday qilib yaxshilash kerak, qanday qilib nimaga e'tibor berish kerak, qanday qilib mijozlar ushlab qolish kerak, qanday qilib mijozga yana ko'proq sotish kerak, qanday qilib mijozlar yana oldiga chaqirib olish kerak, qanday qilib marjani oshirish kerak, bu haqida o'ylab, hisob kitob qilib, analiz qilib boshqaradigan bu mana haqiqiy menejer bo'ladi. Menejer mana shu professional bo'lish kerak, mani fikrim bo'yicha. Sotuvchilar ko'p, hammamiz sotamiz. Ertaga masalan, bolalarimiz maktabga chiqishyapti. Uje sotyapmiz o'zimiz. Kiyinganimizda, gaplashayotganimizda, biz telefon o'qiganmiz, hammamiz sotuv bilan shug'ullanamiz. Shuning uchun sotuvchi bilan oddiy sotuvchi, sotuv menejer bu farqi juda ham katta. Sotuv menejer deb atalish uchun bu odam juda ham ko'p bilimlarga ega bo'lishi kerak. Va har doim o'sish kerak, bo'yapirganimdek.